Qayerga olib qochyapsiz? Uylanishga 25 yil qiz qidirmay deb hozirdan topib qo'ydim. Kimdir ilintirib ketmasdan survoray bu yerdan. Nega bularga pul beryapsiz? E, брат, agar suyunchi puli bermasam, обрат tiqib yuborisharkan. Kredit olib beryapman endi. Endi tug'ildingiz-ku, qayerga ketyapsiz? Роддом dan детдом ga ketyapman. Oppa, ota-onam suyunchi beraverib bankrot bo'lib surib yuborishibdi. Nega bo'yningiz uzun? Vrach oldin mol doktor bo'lgan shekilli, kalla bilan oyoqni farqiga bormaskan. Endi ahvolni qarang, xuddi jirafa. Kim bo'lib ishlaysiz? Man роддом da номер один hay-haychiman. Bir minut hay-hay deyishim 100 dollar. Faqat заказ ga chiqaman. Nima bo'ldi? Oyim tug'ayotgan payt qattiq kuchanib yubordilar shekilli, raketa bo'lib uchib ketdim. Doktorlikdan tashqari biznesingiz bormi? Bemorlarga fitplyonta dori yozaman. Soqqali joyi u dorilarni faqat mani aptekamda sotadi. Xatingizni o'zingiz tushunasizmi? To'g'risini aytsam, xatimni o'zim ham tushunmayman. Lekin aptekaga olib borsa, dori berishyapti. Bemorga qisqa vaqtda borgan kuningiz? 10 sekundda borganmiz. Дальше o'zi kelgan, chunki probkada qolib ketgandik. Amaki, operatsiya yaxshi o'tdimi? Falokat o'zi, bitta ukol uchun kelgan edim. Ana bu jinni esa oyog'imni kesib tashlabdi.